Assalomu alaykum. Assalomu Bir minutga alaykum. mumkinmi? Nima qilsak xursand bo'lasiz? Nima qilsanglar, как раз kiyingani tushyotgandim, kiyim olib bersangiz, xursand bo'laman. Allah'ım, neydi günahım? Boshqa narsa bo'lmaydimi? Yo'q, kiyim. O'zi olib bergan kiyimlarimizni kiyasizmi? Ha, voy. Любой ni? Ha, kiyamiz. Bo'lib, ketdik. Rostdan olib berasiz? Ha, rostdan beraman. Gül alacak, salça salacak, düğüme baracak. Şu gitarist kalbinizimden könglimni alacak. Xursandmisiz? Xursandman, rosayam ishonmagandim, to'g'risi, xursand bo'ldim. O'zi qancha qilib berasiz, opa, buni? 400 000 so'm qilib beramiz. Shunday arzonmi? Ha, chunki hamma tovarlarni o'zimiz olib kelamizda, birinchi qo'l. Bizni nomimizdan kelgan любой odamga 400 000 so'm. Скидка ham qilib Скидка berasiz. qilib beramiz. Bo'ldi, tamom.